Ishtixon tumanidagi Orlot qishlog'ida mana xayriya asharimizni 5-kuni 17-jannat qasrimizni barpo etamiz albatta sizlar bilan, lekin gap yo'q. Orlotliklar oyoqqa turdi bugun. Mana Orlot yigitlari. Ulardan baraka topinglar yigitlar. Rahmat, o'rtoqlar, mana Ishtixon tumani elektr energiya deymizlar. Ha, elektr energiya. Baraka topinglar. Rahmat sizlarga kelganlaringiz uchun. Bunday yetim Qayerda Instagramda eshitdingizmi? Instagramda ko'ryapsiz, mashhur bo'lyapsiz, rahmat. Bunaqasini ko'rganimiz yo'q deb chaqirib bizga o'rardik, top bo'lardik. Mana Ishtixon tumani elektr energiya rahbariyatiga ham rahmat. Hali alohida urg'u beramiz. Xudo xohlasa. Kelib boshlaysizlar-ku. Boshlab oling. Eson-omon bitirib oling. Rahmat. Alloh rozi Ko'zlar bo'lsin. xursand bo'lsa, bizlar ham xursandmiz. Ulug' ayyomlarda. Ulug' ayyomlarda, ro'za ayyomlarda. To'g'ri qo'yasizlar shu yigitlarni, o'rtoqlar. O'zlari eshitib kelyapti. Bunaqasi tarixda bo'lmagan. Bizning faoliyatimiz davomida albatta. Alloh rozi bo'lsin.